Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi hamda O'zbekiston telekanalining hamkorlikdagi loyihasi Yuridik klinikaning navbatdagi soni yana efirda. Biz sizlarning huquqiy bilimlaringizni oshirishda davom etamiz va bugungi mavzuyimiz barcha uchun dolzarb bo'lgan inson huquqlari. Qaysi holatlarda inson huquqlari buziladi va huquqlari buzilgan fuqarolar qayerga murojaat qilishi kerak? Biz bugun soha ekspertlari bilan aynan mana shu mavzu atrofida atroflicha to'xtalib o'tamiz. Barchangiz xush kelibsiz. Avvalambor inson huquqlari deganda nimani tushunishimiz kerak? Mana shu savolga javob berishni boshlasak. Marhamat. Avvalambor inson huquqlari tushunchasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu inson huquqlari tushunchasi juda keng tushuncha, keng qamrovli tushuncha. O'zi asli inson huquqlari tushunchasini bir qator ta'riflari mavjud, lekin eng asosiy universal ko'p davlatlarda tan olingan ta'rifi bu insonning, ya'ni shaxsning erkinligi va qadr qimmatini himoya qilishga qaratilgan qoidalarning yig'indisi. Ya'ni o'sha insonning erkinligi va shaxsi erkinligi va shani va qadr qimmati qay darajada himoya qilinishini inson huquqlari bo'yicha qoidalar, ya'ni normalar ularni himoya qilishni nazarda tutadi va u inson huquqlarini tashkil qiladi. Endi bu o'sha inson huquqlari shaxsni o'sha tug'ilgandan boshlab barcha sohalarda huquqlarini himoya qilishni nazarda tutadi. Ta'kidlash joizki, bu inson huquqlari insonga tug'ilganidan boshlab beriladigan tabiiy huquqlar bo'lib hisoblanadi. Albatta, ushbu normaning O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining yangi tahrirdagi loyihasida ham kiritilganligi albatta ushbu inson huquqlariga bo'lgan e'tiborni davlatni e'tiborini nazarda tutadi. Shuningdek, inson huquqlari barcha davlatlarning va barcha jamiyatlarda himoya qilinishi talab qilinadigan va himoya qilinishi o'sha davlatni fuqarolari uchun juda katta ahamiyatga ega bo'lgan huquqlar hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan bizni davlatimizda ham shu inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha olib borayotgan oxirgi paytlardagi siyosati o'sha mazkur O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining yangi tahrirdagi loyihasida inson huquqlari bo'yicha normalarga kiritilgan o'zgartirishlar, inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha yangi normalarni kiritilishi va mavjudlarini takomillashtirilishida ham namoyon bo'ladi. Umuman bizning fuqarolarimiz o'zining huquqlarini qanchalik biladi? Chunki biz hozir inson huquqlari haqida gapiryapmiz-u, lekin agar har bir fuqaro o'zini huquqini bilmasa, odatda bu idoralarni almashtirish, kerakli idora qolib boshqa idoraga murojaat qilishga olib keladi. Qanchalik bizning odamlarimiz o'z huquqidan xabardor? Bugungi kunda achinarli jihati O'zbekiston Respublikasida fuqarolarni o'zlarini huquqlarini bilish darajasini yuqori deb ayta olmaymiz. Bu sohada muammolar mavjud. Shu sohadagi muammolarni hal qilish maqsadida yaqinda 2023-yilning 7-fevralida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasida inson huquqlari sohasidagi milliy ta'lim dasturini tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu qarordan ko'zlangan maqsad O'zbekiston Respublikasidagi aholining barcha qatlamlarini, xususan yoshlar, barcha sohalarda aholi qatlamlarining inson huquqlari sohasidagi bilim va ko'nikmalarini, xabardorligini oshirish, O'zbekiston Respublikasining milliy qonunchilik normalari, shuningdek inson huquqlari sohasidagi xalqaro shartnomalarda mavjud bo'lgan ularning huquqlarini ularga yetkazish asosiy vazifasi, asosiy maqsadi hisoblanadi. Ushbu qarorni qabul qilishdan ham asosiy turtki bo'lgan hodisa ushbu sohadagi kamchilik va muammolar. Ya'ni aholining bugungi kundagi o'zlarini huquqlari, nafaqat inson huquqlari, boshqa sohadagi huquqlarini ham bilish darajasi yuqori darajada bo'lmaganligi uchun, yetarli darajada bo'lmaganligi uchun ushbu qaror qabul qilindi va o'sha dastur va uni asosida yo'l xaritasi, uni amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi ushbu doirada o'sha maktabgacha ta'lim muassasalarida, umumiy o'rta ta'lim, oliy ta'lim muassasalarida, shuningdek malakali kadrlarni qayta tayyorlash muassasalarida barchasida inson huquqlari kurslarini, ayollar huquqlari, bolalar huquqlari kurslarini o'qitish orqali aholining inson huquqlari sohasidagi huquqiy savodxonligini oshirish nazarda tutilgan. Ya'ni bugungi kunda o'sha ushbu sohada muammolar mavjud. Tushunarli. Bizda ayni dam reklama e'lonlarining vaqti. Reklamadan so'ng suhbatni davom ettiramiz.
Biz yana efirdamiz. Siz O'zbekiston telekanalida yuridik klinika teleloyihasini to'g'ridan to'g'ri jonli efirda tomosha qilyapsiz. İnsan huquqlari endi haqida gapirganda aslida jamiyatni har birta fuqarosi o'sha teng huquqqa egada. U ayol kishimi, erkakmi yoki bolami bo'lishdan qat'iy nazar va bizda o'sha inson huquqlarini himoya qiladigan bir nechta tashkilotlar bor. Inson huquqlarini himoya qilishga qaratilgan bir nechta qonun, qonun osti hujjatlarimiz ham bor. Lekin bu qonun va qonun osti hujjatlar qanchalik amalda ishlayapti? Qaysi holatlarda fuqarolarning huquqlari ta'minlanyapti? Buzilgan huquqlarni tiklab berilyapti? Bu narsani endi faqat sohaga daxldor bo'lgan insonlar javob beradi. Yana bir narsani aytish kerakki, bugungi kunda xalqimizdan 220 mingdan ortiq takliflar asosida yangilanayotgan konstitutsiyamizda ham o'sha 128 ta modda 155 ta ko'payishini tag zamirida inson huquqlari bo'yicha ham bir nechta yangi normalar kiritilyapti-da. Bu va shu joyda inson jamiyat davlat tamoyili ilgari surilyapti yangilanayotgan konstitutsiyamizda. Lekin yana bir narsa meni qiziqtiradigan joyi shundaki, biz mana hozir yuqorida savol berdim. Bizni fuqarolarimiz o'zining huquqidan qanchalik xabardor? Masalan, oddiy o'zining konstitutsion huquqini bilmaydigan fuqarolarimiz ham bor-da. Huquqini bilmagandan keyin demak uni talab qilishni ham bilmaydi, to'g'rimi? Mana shundan kelib chiqadigan bo'lsak, eng ko'p inson huquqlarining buzilishi qaysi holatlarda, qaysi sohalarda kuzatiladi? Birinchi navbatda mana hurmatli ekspertimiz boya aytib o'tdilar, inson huquqlari tushunchasiga ta'rif berdilar. İnsan hukukları deyende indi bir neçte kategoriya düşünülürdü. Birinci nabatta bu şahsi hukuk ve erkenlikleri, fuqaroni, ijtimoiy hukukları, iqtisodiy hukukları, ekologik, siyosi ve hokazo. Agar har bir kategoriyaga to'xtaladigan bo'lsak, ombudsmanga, Oliy Majlis inson hukukları bo'yicha vakili ombudsmanga 2022 yil davomida jami 17761 ta murojaat kelib tushgan. O'shalarning eng ko'pi aksariyati bu ijtimoiy huquqlar yo'nalishida, ya'ni 6000 ga yaqin murojaat kelib tushgan ijtimoiy huquqlar bo'yicha. Siz yuqorida aytib o'tdingiz, qanchalik fuqarolarimiz himoyasi bo'yicha qanchalik xabardor? Agar statistikaga yana bir bor nazar soladigan bo'lsak, o'sha murojaatlarning aksariyati, ya'ni 70% bu arizalardan iborat. Arizalardan fuqarolarimiz aslida o'sha qaysi bir tashkilot, aynan qaysi tashkilot o'zining huquqlarini himoya qilishi bo'yicha yoki imkoniyatlar yoki bir huquqlarni amalga oshirish bo'yicha ko'rsatiladigan xizmat bo'ladimi yoki yordam bo'ladimi? O'shani bilmaganliklaridan ko'plab tashkilotlarga ariza bilan murojaat qiladi. E'tibor beradigan bo'lsak, har bitta ayrim hollarda fuqarolar o'zining arizalarida o'sha blankka nazar soladigan bo'lsak, aynan arizasi bitta masalada bo'lishi mumkin, lekin o'sha arizasini 10 ta yoki 15 ta tashkilotga yuborishi mumkin. Ya'ni bu nimadan dalolat beradi? Bu birinchi navbatda fuqarolar o'sha arizasida ko'rsatilgan yerga murojaat qilishni bilmagan. Arizasida ko'rsatilgan masala aynan qaysi tashkilotga tegishliligi, qaysi tashkilot vakolatdor ekanligi va qaysi tashkilot tomonidan arizasi o'z yechimini topish haqida ma'lumotga ega emasligidan dalolat beradi. Shuning uchun ham ular bu masalada o'sha 10 ta 15 ta tashkilotga murojaat qiladi. Va yana bir narsaki, o'sha 10 ta 15 ta tashkilot hammasi majbur shu arizani ko'rib chiqishga, ularga vakolatiga kiradimi, kirmaydimi, baribir vaqt talab etadi-da, to'g'rimi? Bu savolingizga javob beradigan bo'lsak, aynan ombudsman Oliy Majlis inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsman to'g'risidagi qonun bor. Bizlar ushbu qonunimiz bo'yicha murojaatlarni ko'rib chiqamiz. Shikoyatlarga qo'yiladigan talablar bizning qonunimizda yozilgan. Shikoyatlarni bizlar o'zimizning qonun bo'yicha ko'rib chiqamiz. Murojaatlar biz bilamizki, 3 xil turga bo'linadi: ariza, shikoyat va taklif. Ariza va takliflarni esa jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunimiz bor. O'sha qonun talablaridan kelib chiqib, bizlar murojaatlarni ko'rib chiqamiz. Demak, qaysidir ma'noda to'g'ri, o'sha mana o'sha huquqini bilmaganligi uchun ham deyapsiz-ku, mana bir nechta idoralarga. Lekin yana odamlarda bir faraz borki, bitta idora javob bermasa, boshqa idora, masalan, o'sha mani murojaatimga e'tibor qaratadi degan narsa bor-da. Aslini olganda, o'zining huquqini yaxshi bilgan fuqaro aynan o'sha manzil bo'yicha murojaat qiladi. Xo'p, endi insonning huquqlarini ta'minlash bo'yicha davlat o'zimizga qanday majburiyatlarni oladi? Davlat
fuqarolarning huquqlari bo'yicha ham baribir o'zimizga juda katta majbur, ayniqsa yangilanayotgan konstitutsiyada juda katta majburiyatni davlat o'zimizga olyapti. Albatta, inson huquqlarini himoya qilish masalasi davlat zimmasidagi eng asosiy majburiyatlardan biri hisoblanadi. Mamlakatimizda mustaqillik yillarida mana shu inson huquqlarini himoya qilish, ushbu sohadagi qonunchilik tizimini takomillashtirish, xalqaro standartlarni milliy qonunchilikka implementatsiya qilish, ya'ni joriy qilish milliy qonunchilikka xalqaro normalarni va ushbu sohada ham qonunchilikni takomillashtirish orqali ham mavjud normalarni ijrosini ta'minlash orqali davlat albatta o'sha fuqarolarning huquqlarini himoya qilishni amalga oshiradi. Chunki biz amaliyotda kuzatamiz, ayrim holatlarda o'sha fuqarolarning huquqini bilmasligi sababli huquq buzilishi, ayrim holatlarda huquqini bilib talab qilgan holatlarda ham byurokratiya yoki sansalorlik sababli davlat tashkiloti o'sha xizmatchisini o'ziga zimmasiga yuklatilgan vazifani lozim darajada bajarmaganligi oqibatida fuqarolarning huquqlari buzilish holatlari ham kuzatilib turadi. Shu sababli ham mamlakatimizda bu sohada keng islohotlar amalga oshirilyapti. Jumladan, masalan, har bir shaxsning respublika hududida xohlagan joyga ko'chish huquqi, konstitutsiya huquq bo'lib, ma'lum bir muddat Toshkent shahri, Toshkent viloyatida shu narsa muammo bo'lib keldi. Hozir shu narsa bartaraf qilindi, propiska tizimi bekor qilindi va aholini 200 mingdan oshiq aholini qiynab kelayotgan muammolar bartaraf qilindi. Yoki byurokratik to'siqlar bo'yicha oladigan bo'lsak, davlat xizmatini ko'rsatish, elektron hukumat tizimi borgan sari rivojlantirib, raqamli texnologiyaga sarf ketyapmiz. Bu sohada xorijiy tajriba o'rganilyapti. Bugungi kunda 73 dan ortiq ortiqcha ma'lumotnomalar hujjatlarini fuqarolardan talab qilish bekor qilindi. PF 6191 sonli farmon bilan bu qaysi hujjatlarni talab qilish bekor qilish, masalan, fuqarodan ish haqi to'g'risidagi shaxsni tasdiqlovchi hujjat nusxalari, turar joy mavjudligi to'g'risida hujjatlarning nusxalari, boshqa bir qator hujjatlarni talab qilish bekor qilindi. Agar zarurat tug'iladigan bo'lsa, davlat tashkiloti elektron platforma orqali bu hujjatlarni o'zi olishi kerak bo'ladi. Lekin bekor qilinganiga qaramay, ba'zi bir idoralar agar so'raydigan bo'lsa, bu yerda o'sha fuqaroning inson sifatidagi huquqlari buzilgan hisoblanadi, to'g'rimi? Albatta, buni ham yechimi qonunchilikda ko'zda tutilgan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga 2019 yil tegishli modda kiritildi, prim modda qo'shimcha, ya'ni o'sha davlat tashkiloti mansabdor shaxs yoki davlat xizmatchilari tomonidan fuqarolardan ortiqcha hujjat talab qilinsa, sansalorlik, byurokratik holat yuzaga keladigan bo'lsa, albatta Adliya vazirligi huzurida davlat xizmati ko'rsatish nazorat qilish boshqarmasi bor. Bunda to'g'ridan-to'g'ri mana shu faoliyat bilan shug'ullanishadi. Ma'muriy javobgarlik nazarda tutilgan. Ya'ni o'sha mansabdor shaxslarga yoki davlat xizmatchilariga, oddiy xodim bo'lsa ham, bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobaridan 5 barobarigacha miqdorda jarima. Agar 1 yil davomida takroran mana shunday huquqbuzarlik sodir etilsa, ma'muriy jarimasi yanada yuqori miqdorni tashkil etadi. Mana shunday kafolati bor. Men boya bir savol berdim, inson huquqlari ko'proq qaysi sohalarda va kimlarga nisbatan ko'proq buzilyapti? Ayollar, erkaklar yoki bolalar va qaysi sohalar dedim-da? Mana shu sohalar bo'yicha aniq bizda bormi bir prognoz? Statistikaga nazar soladigan bo'lsak, ya'ni o'sha bizlar ombudsmanga kelib tushgan murojaatlar bo'yicha, demak, asosiy murojaatlar boya yuqorida aytib o'tdim, bu ijtimoiy soha yo'nalishi bo'yicha, ijtimoiy sohada asosiy yo'nalish ijtimoiy sohadagi huquqlarga birinchi navbatda fuqarolar uy-joy bilan ta'minlanish, ya'ni davlat fondidan bepul uy-joy yoki imtiyoz asosida uy-joy ajratilishi, subsidiya asosida aytaylik, boshlang'ich mablag' orqali uy-joyga egalik qilish huquqidan foydalanish, keyin moddiy yordam, ya'ni ijtimoiy zaif qatlamlarga moddiy yordam ajratilishi, ular fuqarolar asosan nimadan murojaat qiladi? Murojaat qiladi birinchi navbatda mahalliy darajada hokimliklarga, tuman, shahar hokimliklariga murojaat qilishadi. O'shanda aytaylik, baribir bunda ham bir tartiblar belgilangan, aniq tartiblar. Qaysi tartibda kriteriyalari bor, o'sha kriteriyalarga tushadigan bo'lsa moddiy yordam ajratiladi. Lekin fuqarolarimiz o'sha murojaat qilganida moddiy yordam ajratilmaganligi yoki o'zlariga tegishli bo'lgan huquqiy tushuntirishga ega bo'lmaganligi sababli, kerakli tushunchaga ega bo'lmaganligi sababli ushbu yo'nalishlarda respublika darajasidagi tashkilotlarga murojaat qilishadi. Ijtimoiy sohada. Ijtimoiy soha yo'nalishi bo'yicha yana bir takrorlab o'taman. Bu asosiy asosiy murojaatlar bu moddiy yordam ajratilishi hamda uy-joy masalasi. Ya'ni uy-joy davlat fondidan bepul uy-joy ajratilishi yoki subsidiya ajratilishi masalasida.
Bugün biz ko'rsatuvimizga o'sha bolalar ombudsmanidan ham odam vakil taklif qilgan edik. Afsuski, mana joylari bo'sh turibdi, kelmadilar. Vaholanki, bolalarning huquqlarini buzilish holatlarini ham ko'p vaziyatlarda jamiyatda ko'ryapmiz. Endi bularga taalluqli agar savollar botdan yoki mana telefon orqali tushadigan bo'lsa, kimdir agar sohadan xabardor bo'lsa, javob berib o'tasizlar degan umiddaman. Shaxsiy va jamoaviy inson huquqlari o'rtasidagi farq haqida to'xtalib o'tsak. Marhamat. Boya bergan savolingizga ham biroz qo'shimcha qilmoqchi edim. Ya'ni o'sha davlatning inson huquqlarini ta'minlashdagi majburiyatlari qanaqa? O'zbekistonda nafaqat O'zbekistonda balki butun dunyoda inson huquqlarini ta'minlashni o'ziga yarasha mexanizmlar mavjud. Ya'ni bular milliy darajada va xalqaro darajada bo'lishi mumkin. Milliy darajada inson huquqlarini ta'minlash va kafolatlash davlat tomonidan davlatni konstitutsiyasi va boshqa qonun yoki qonunosti hujjatlari bilan kafolatlanadi. Bu narsa O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida ham belgilab berilgan, ya'ni inson huquq erkinliklarining kafolatlari o'sha bo'limida, bobida o'sha davlat konstitutsiya va qonunlar orqali o'sha inson huquqlari kafolatlanadi deyilgan va yana bitta yangi norma kiritilganki, O'zbekiston Respublikasida inson huquq va erkinliklarini ta'minlash davlatning oliy maqsadidir degan norma kiritilgan. Ya'ni davlat o'ziga eng oliy maqsad qilib konstitutsiya darajasida inson huquq erkinliklarini ta'minlashni qo'yapti. Ya'ni boshqa misol uchun davlatning hududiy yaxlitligini ta'minlash yoki bo'lmasam boshqa muhim vazifalar, bu ham asosiy maqsadlardan biri, lekin eng oliy maqsad etib albatta shu inson huquq erkinliklarini ta'minlashni qo'yapti. Inson huquq erkinliklari o'sha davlat tomonidan ta'minlanishi o'sha asosan O'zbekiston konstitutsiya orqali bo'ladi milliy darajada. Buni o'sha biz o'zimizni O'zbekiston Respublikasining amaldagi konstitutsiyasida ham va kengroq doirada yangilanayotgan konstitutsiyada yanada kengroq, yana yangi huquqlar bilan belgilanib berilish nazarda tutilayotgan yangi konstitutsiyada ham ko'rishimiz mumkin. Endi xalqaro darajada bu o'sha xalqaro tashkilotlar tomonidan inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha xalqaro tashkilotlar, Birlashgan Millatlar tashkiloti tomonidan qabul qilingan o'sha turli xil hujjatlar, paktlar, konvensiyalar va boshqa hujjatlar bilan ta'minlanadi va o'sha davlatlar tomonidan ushbu xalqaro hujjatlar ratifikatsiya qilingandan keyin o'sha davlat uchun ratifikatsiya qilgan davlat uchun majburiy ahamiyat kasb etadi va o'zini milliy ichki qonunchilik normalarini ushbu xalqaro himoya qilish mexanizmlariga muvofiqlashtirish, ya'ni shu xalqaro hujjatlarga belgilab berilgan normalarni milliy qonunchilikka implementatsiya qilish vazifasi yuklanadi. Ushbu siz aytib o'tganingizdek boya o'sha yangilanayotgan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida ham amaldagi loyihasida inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha normalar yetarlicha yaxshi nazarda tutilgan edi, lekin ba'zi bir o'sha ijtimoiy munosabatlar, ijtimoiy huquq munosabatlarini rivojlanishi natijasida zamon talabidan kelib chiqib yana shunaqangi nimalar paydo bo'ldiki, ularni yangi normalar bilan mustahkamlash va o'sha ayrim qonunchilikdagi tamoyillarni, misol uchun ichki milliy qonunchilikdagi tamoyillarni konstitutsiyaviy tamoyil darajasiga olib chiqish bo'yicha ishlar amalga oshirilish natijasida ushbu konstitutsiyaga, ya'ni konstitutsiya loyihasiga ko'plab o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Endi o'sha shaxs davlat hududida qanday qilib, qanday vositalar orqali o'zini buzilgan huquqlarini tiklashi yoki buzilgan huquqlarini ta'minlashi mumkin. O'sha O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida belgilab berilgan, ya'ni shaxs o'zining buzilgan huquqlarini yoki o'sha mansabdor shaxslarning yoki davlat organlarining noqonuniy xatti-harakatlari yoki qarorlari ustidan o'sha sudga murojaat qilishi mumkinligi belgilab berilgan, ya'ni sud orqali shaxs avvalambo o'zini huquqlarini himoya qiladi. Endi yana shunaqangi yangi norma kiritilganki, o'sha agar O'zbekiston Respublikasida shaxs o'sha himoya qilishning barcha vositalarini qo'llagandan keyin ham, ya'ni o'sha sud orqali birinchi apellyatsiya, birinchi instansiya sudida apellyatsiya va boshqa keyingi bosqichlarida o'zini huquqlarini tiklanmagan deb hisoblasa, barcha bosqichlardan o'tgandan keyin o'sha inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha xalqaro tuzilmalarga murojaat qilishi mumkinligi ham belgilab berilgan. Shuningdek, ushbu sohada, ya'ni o'zini huquqlarini himoya qilish sohasida inson huquqlari bo'yicha milliy institutlarni ham o'rnini konstitutsiya darajasida belgilab berilyapti. Ya'ni inson huquqlari bo'yicha milliy institutlar mamlakat hududidagi inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha tuzilmalar faoliyatini
inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha tuzilmalar mavjud vositalarni to'ldiradigan institut sifatida nazarda tutilyapti. Ya'ni o'sha mana ombudsmanni olamiz inson huquqlari bo'yicha yoki bolalar ombudsmani, biznes ombudsmani yoki inson huquqlari bo'yicha milliy markaz o'sha mavjud tuzilma, ya'ni sud yoki boshqa huquq muhofaza qiluvchi organlar inson huquqlarini himoya qilishni ta'minlash bilan shug'ullanadi. Ularga ko'makchi, yordamchi sifatida ularni vazifasini to'ldirish va to'ldirish o'sha inson huquqlari bo'yicha milliy institutlarga yuklanadi. Qo'shimcha qilsam, haqiqatan ham boya aytilgandi, davlatning o'sha fuqarolarimiz oldidagi ularning huquqlarini ta'minlanishi yoki buzilgan bo'lsa tiklanishi bo'yicha majburiyatlar to'g'risida konstitutsiyamizda mustahkamlanib o'tilgan fuqaro har bir fuqaro o'zini buzilgan huquqlari bo'yicha davlat organlariga ma'muriy tartibda murojaat qilishi mumkin yoki sudga murojaat qilishi mumkin buzilgan huquqlarini tiklash bo'yicha. Ma'muriy tartibda deganda o'sha bizlar davlat organlariga yoki tashkilotlarga murojaat qiladi. Birinchi navbatda biz bu yerda oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, murojaatlar to'g'risidagi qonunimiz bor. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonun. U yerda bizlarda aniq talablar mavjud. Ya'ni murojaatlar 15 kundan boshlab ko'riladi. 15 kun ichida fuqaroga javob berilishi kerak. 30 kun muddatlarimiz bor hamda agar tashkilot fuqaro tomonidan kelgan murojaat o'rganilishi yana davom ettiriladigan bo'lsa yoki qo'shimcha o'rganish talab etiladigan bo'lsa uzaytirilishi mumkin. Bu yerda bundan tashqari yana shunaqa talab borki, agar fuqaro bitta tashkilot ustidan shikoyat qiladigan bo'lsa, yuqori turuvchi tashkilot yoki boshqa tashkilot vakolatdor tashkilot yana o'sha tashkilotga qaytarib yubormasligi shart, murojaatni-da qaytarib tushirib, o'sha tashkilot tomonidan ko'rilmasligi belgilangan. O'sha jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlar to'g'risidagi qonun talablari buzilgan taqdirda birinchi navbatda bizlar mana ekspertlarimiz ta'kidlab o'tdi boya ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bor. Birinchi navbatda ma'muriy javobgarlikka tortilishi ham belgilangan. Agar o'sha murojaatlar to'g'risidagi qonun talablari buziladigan bo'lsa, bundan tashqari agar ma'muriy choralardan keyin ham agar tortiladigan bo'lsa va bajarilmaydigan bo'lsa, hattoki jinoyat O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksida ham modda bilan mustahkamlangan murojaatlar. Lekin mana bizga ham murojaatlar bo'ladi, aytaylik, palon korxonada ishlayman deydi. Aytaylik, o'sha rahbar tomonidan menga nisbatan adolatsiz munosabatda bo'linyapti deb yuqori turuvchi idoraga shikoyat bilan murojaat qilyapti. Tekshirish uchun yana xuddi shu rahbarni o'ziga jo'natlayapti. Demak, rahbar o'ziga o'zi chora ko'ra olmaydi, masalan. Mana bu narsa bor-ku real hayotda. Albatta kuzatiladi. Agar bu bo'yicha aytadigan bo'lsak, bizlarga o'sha o'tgan yil 2022-yil taxminan 2000 taga yaqin o'sha murojaatlar to'g'risida aynan murojaatlarini vaqtida ko'rib chiqmaslik yoki murojaatlari bo'yicha qoniqarli javob bermaslik, murojaatlarni umuman javob bermaslik holatlari yoki murojaatlarni javob berishi kerak bo'lgan odamni o'ziga tushishi o'sha murojaat yoki murojaatlarni aynan o'sha shikoyat qilgan tashkilot ustidan yozgan bo'lsa, ya'ni o'sha tashkilotga tushirish holatlari bo'yicha ham murojaatlar kelib tushgan. Aynan ombudsman bu yo'nalishda bizlar har bitta murojaatni juda ham sinchkovlik bilan o'rganamiz, harakat qilamiz o'rganishga murojaatlarni. Bunaqa holatlar kuzatiladigan bo'lsa, bizlarda ham o'sha fuqarolarni buzilgan huquqlari bo'yicha o'zimizning ta'sir choralarimiz mavjud. Ya'ni fuqarolarning huquqlarini tiklanishi maqsadida ishlatiladigan, qo'llaniladigan ta'sir choralar. O'tgan yili biz ombudsman jami 134 ta ta'sir chora kiritganmiz. Davlat tashkilotlari, tashkilotlarga, mas'ul mansabdor shaxslarga. Bulardan o'sha 78 tasi da'vo ariza va arizalar sudlarga, ya'ni fuqarolarning buzilgan huquqlarini tiklash maqsadida. Bundan tashqari 20 ta taqdimnoma hamda 36 ta xulosa kiritganmiz. Bu ta'sir choralar bizga o'sha agar fuqarolarning haqiqatdan ham o'rganish olib boramiz, murojaatlar kelib tushgan murojaatlar asosida, agar fuqarolarning murojaatlarida taqdim qilingan hujjatlarda hamda bundan tashqari murojaatlar asosida bizlar tegishli tashkilotlarga so'rov xatlari yuboramiz. So'rov xatlaridan olingan ma'lumotlardan keyin haqiqatdan ham fuqarolarning o'sha murojaatda ko'rsatilgan huquqlari buzilganligi aniq bo'lsa, qonun buzilish holatlari mavjud bo'lsa, bizlar o'shanda o'zimizning ta'sir choralarimizni qo'llaymiz va mas'ul mansabdor shaxslarga ta'sir choralarimizni kiritamiz. Bu ham bir fuqarolarning huquqlarini tiklanishda mexanizm hisoblanadi. Bu kabi vakolatlar nafaqat bizda, ombudsmanda, balki boshqa o'sha inson huquqlari tashkilotlarida ham mavjud. Misol uchun ekspertimiz mana Adliya vazirligidan o'tiribdilar. Ular buni
aytib o'tishim mumkin, Adliya vazirligidan xuddi shunaqa vakolatlar bor. Biznes ombudsmanda inson huquqlari bo'yicha tashkilotlar aytadigan bo'lsa, yoki Oliy Majlisning bola huquqlari bo'yicha vakilida ko'plab tashkilotlarga vakolatlar berilgan, mexanizmlar mavjud. Shuning uchun ham bu borada juda yaxshi ishlar amalga oshirilyapti hamda hozir mana yangi konstitutsiyamizda ham bu statuslari, tashkilotlar statuslari yanada mustahkamlanyapti. Bu shikoyat qilingan mansabdor shaxs o'ziga yuborish holatlari kuzatilyapti deb aytdingiz. Bu jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonun 25-moddasida buni huquqiy asos ham belgilab qo'yilgan. Ya'ni murojaatlar ustidan shikoyat qilinayotgan davlat organi yoki uning rahbariga yuborilishi taqiqlanadi. Bu murojaatlarni ko'rib chiqish tartibini buzilishi hisoblanadi. Bu bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 43-moddasida javobgarlik ham belgilab qo'yilgan. Ya'ni o'sha murojaatlarni ko'rib chiqish tartibini buzish, uning muddatlarini buzish mumkin yoki murojaatlar to'g'risidagi qonunchilikka zid qaror qabul qilingan taqdirda ham o'sha mas'ul mansabdor shaxslarni ma'muriy javobgarlikka tortishga sabab bo'ladi. Studiyamizga o'rnatilgan telefonga savollar kelib tushishni boshladi. Endi savollarni o'qiyman. Imkon darajasida batafsil javob qaytaramiz degan umiddaman. Savollarning negadir egasi ko'rsatilmabdi. Bugun assistentimiz o'zgargani bilindi. Demak, Sirdaryo viloyatidan so'rayaptilar. Fermer xo'jaligi planini topshirmaganligi uchun g'alla terimi g'alla yig'imi topshirig'iga ariza olib, fermer xo'jaligining 4 gektar g'alla maydoni, 282 gektar uzumzor, 322 gektar bog'i tortib olindi. Hokimiyatda men faqat g'alla maydonini topshirishga ariza yozgan edim. Uzumzor va bog'imni qaytarib olsam bo'ladimi deb so'rayaptilar. Endi bu masala bo'yicha agar fuqaromiz bizlarni o'z ko'rsatayotgan bo'lsalar, telefon raqamlarini qoldirsinlar. Har bir tashkilotda o'zining ishonch telefonlari mavjud, bundan tashqari saytlari bor. Endi bu yerda tadbirkorlik, fermerlik yo'nalishi bo'yicha shug'ullanadigan mas'ul tashkilotlar ham mavjud. Agar imkon darajasida bo'lsa, batafsil ma'lumot olish uchun albatta o'sha biznes ombudsmanga murojaat qilganlar to'g'ri bo'lar edi. Hurmatli fuqaro, ko'rsatuv oxiriga qadar telefon raqamingiz va ismi sharifingizni yozib qoldirsangiz, biz tegishli idoraga ko'rsatuv so'ngida yo'naltiramiz savolingizni. Ikkinchi savol, haydovchilik guvohnomamni 2 yil 6 oyga olib qo'yib mahrum qilishdi. Endi qachon sud orqali guvohnomamni vaqtliroq olsam bo'ladi deb so'rayaptilar. Buning uchun sudga murojaat qilish kerak. Haydovchilik guvohnomasi olib qo'yilgan bo'lsa, demak, qandaydir mahrum qilinibdilar. Mahrum qilingan bo'lsa, bu faqat sud qarori bilan mahrum qilinadigan narsa. Shaxsni muayyan huquqdan mahrum qilish degan jazo turi mavjud, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi. Demak, mazkur fuqaro qaysidir shu yo'l harakati qoidasini buzganliklari sababli sud qarori bilan bu narsadan mahrum qilinganlar. Qonunchilik bo'yicha sud qarorini bekor qilish yoki o'zgartirish faqat o'sha sud tomonidan amalga oshiriladi. Agar bekor qilinmaydigan bo'lsa, 2 yil 6 oydan so'ng qaytarib oladilar-a? Albatta. Tushunarli. Keyingi savol. 1 yil davomida aliment ola olmadim. Erim 15 sutkaga qamaldi. Keyin fermer qo'lida 1 million 200 ming so'm oylik oladi deb yolg'on ma'lumotnoma bilan 3 nafar farzandiga 600 ming so'm aliment to'lamoqda. Prokuratura organlari menga yordam bermadi. Qayerga murojaat qilay? Prokuratura to'g'risidagi qonun bo'yicha prokuratura organlari barcha vazirlik, davlat qo'mita, idoralar tomonidan qonunchilikka rioya etilish ustidan nazoratni amalga oshiradi. Shu sababli prokuratura organidan norozi bo'lsa, qaysidir vazirlikka murojaat qila olmaydi. Qonunda belgilab qo'yilgan, agar prokuror tomonidan murojaatlarni ko'rib chiqish tartibidan norozi bo'ladigan bo'lsa, faqatgina yuqori turuvchi prokurorga murojaat qilishi mumkinligi belgilab qo'yilgan. Inson huquqlarigacha qo'shimcha aytsam bo'ladimi? Bu savol bo'yicha albatta murojaat qilsa bo'ladi. Holatlarni o'rganish kerak batafsil. Sizlarning idoraga murojaat qilgan. Albatta. Oliy Majlis huzuridagi Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili ombudsman tashkilotiga ham murojaat qilsa bo'ladi. Endi birinchi navbatda bu kishiga shunaqa maslahat berardikki, aynan ma'lumotnomasi hozir aytayaptilar, fermerda 1 million 200 oladilar, lekin 3 nafar farzandga yolg'on yoki rostligini isbotlash kerak. Endi buni o'zlari ham tekshirsa bo'ladi. Birinchi navbatda agar sud qarori mavjud bo'lsa yoki bo'lmasa, majburiy ijro o'sha tumanda, qaysi tumandan ekan? Ism familiya o'sha tumandagi prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi bor, ularning hududiy boshqarmalari bor. Majburiy ijro byurosiga boradilar, murojaat qiladilar, ular o'rganish olib boradi. Haqiqatan ham o'sha bu kishi aytayotgan vajlar asoslimi yoki yo'qmi? Ya'ni
Hakikaten fermer şunca aylık bile Şimdi bu yerde başka mesele var da. Mesele şundan ibaret ki fermer hocaligi de o mehnat şartnaması mı yoki fuqarolik huquqi shartnoma bilan ishlayaptimi? Shuni ham aniqlash kerak-da. Agar og'zaki kelishuv bo'ladigan bo'lsa, bu hech qanaqa huquqiy munosabat bundan vujudga kelmaydi. Ya'ni ushbu ko'rsatkich, ya'ni ushbu oyliklari oladigan 1 million 200 summa bu o'sha soliq idoralari bazasida bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun ham Hozir bu narsaga asos qilib, ya'ni murojaat qilishi ham noto'g'ri bo'lishi mumkin-da. Lekin aliment to'laydigan shaxs xat hujjatsiz ham ishlashi mumkinmi? Og'zaki kelishuv asosida qo'ldan qo'lga oylik olish sharti bilan ham ishlashi mumkinmi aliment to'laydigan? Bitta ayni bir majburiyat boshqa huquqni cheklamaydi. Ishlashi mumkin albatta. Va oylik maoshini olgandan so'ng qo'li bilan olib borib beradi demoqchisiz-da. Endi unga oyligidan yo plastik kartasidan tushmaydi-ku. Opa, bu yerda masala shundan iboratki, hozir 3 nafar farzandi bor ekan, to'g'rimi? 3 nafar farzandi bo'ladigan bo'lsa, o'sha oylik aliment, demak, sud tomonidan 50% aliment. Ummiy miqdori o'sha 50% bo'ladigan bo'lsa, 50% nimadan hisoblanadi? Bizlar bu ma'lumot bilishimiz kerak-da, o'rganish kerak. Ya'ni balki turmush sobiq turmush o'rtog'imi yoki turmush o'rtog'i. U hozirgi paytda rasman biror bir joyda ishlaydimi, mehnat faoliyatini olib boradimi yoki yo'qmi? Agar u mehnat faoliyatini hech qayerda olib bormasa, rasman. U ya'ni o'rtacha oylik ish haqqi, respublikamizdagi o'rtacha oylik ish haqqi bo'yicha tayinlanadigan o'rtacha ishlaydi deyapti-da, fermerning qo'lida ishlaydi deyapti. Agar murojaat mazmunidan kelib chiqsak, bu ishlaydi, mehnat shartnomasi asosida. Fuqaro noroziliklari o'ta oylik ish haqqining miqdori kamligidan, ya'ni amaliyotda shunaqa murojaatlar kelib turadi. O'zi shuncha miqdorda oylik oladi, lekin hujjatda kam ko'rsatilgan degan ma'noda. Hujjatda 1 million 200 kam deb ko'rsatgan. E'tirozlari ko'rsatildi. Aslida masalan 1 million 200 dan ko'proq olishi mumkin-da, qolganini masalan xullas alimentni kamroq to'lash uchun maqsadida. Maqsad oyligini kam qilib ko'rsatish bo'ladi. Bu kabi holatlar majburiy ijro byurosi yoki prokuratura tomonidan batafsil o'rganilishi kerak bo'ladi. Batafsil o'rganilishi uchun hurmatli murojaatchi, siz telefon raqamingizni, ism familiyangizni, hatto manzilingizni ham yozdirmagansiz. Biz hozir mavhumiy qilib o'qiyapmiz, lekin ko'rsatuv oxiriga qadar sizda shunday imkoniyat bor, yozib qoldirishingiz mumkin. Hozir bu kishi prokuraturaning ustidan kimgadir murojaat qila oladimi? Holatni bilish kerak-da, birinchi navbatda. Albatta, holatni, murojaatini, o'sha statusini, qay holatda ekanligi, barcha hujjatlarni o'rgangandan so'ng huquqiy baho beriladi-da. Nazarimda prokuraturaning ustidan yozishdan ham oldin o'sha fermer xo'jaligiga borib turib, aniqlik kiritish kerak. Turmush o'rtoqlari qonuniy asosda ishlayaptimi? Qancha oylik olib ishlayapti, to'g'rimi? Bu tomonlama o'rganish kerak edi. Prokuratura yoki qaysidir idoraning ustidan yozishdan oldin fermer o'zlarining yonlarida-ku. Hurmatli Endi bu yerda o'sha sud tayinlagan deyaptilar, o'sha murojaatda o'sha endi sud o'sha hujjatlar bilan tanishib chiqish jarayonida o'sha fermer xo'jaligidagi oylik ish haqi 1 million 200 ming bo'lgandan keyin o'z navbatda farzandlarni sonidan kelib chiqib, ya'ni O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga binoan bir nafar farzand uchun oylik maoshini 4dan 1 qismi, 2 nafar farzand uchun 3dan 1 qismi va 3 va undan ortiq farzandlar uchun oylik maoshini o'sha 50%ini, ya'ni yarmini aliment sifatida nima qilishga yo'naltirilgan, yo'naltiriladi. Undirishga yo'naltiriladi. Shu asosda sud o'sha fermer xo'jaligida 600 ming chiqarib bergan. Endi bu yerda o'sha aytib o'tganlaridek, o'sha u yerda qonuniy asoslarda ishlayaptimi yoki u boshqacha oylik olib yoki boshqacha qilib ko'rsatilyaptimi? Buni endi isbotlash kerak. Isbotlash talab qilinadigan holat hisoblanadi. Albatta endi isbotlash kerak. Murojaat mazmunidan kelib chiqsak, ehtimol murojaat qilgan bo'lishlari ham mumkin. Bu yerda qisqa mazmunda yozilgan hali. Chunki ko'p murojaatlar bilan ishlash jarayonida telefon orqali aloqaga chiqqanda bilamizki, boshqa barcha protseduradan o'tgan bo'ladi-da. Bu fuqaro ham o'tgan bo'lishi mumkin endi. Aniqlik kiritish vazifasi bari davlat organlari bu nuqtai nazardan yordam berishi kerak. Fuqaroni o'ziga tashlab qo'yadigan bo'lsak, huquqiy bilim yetarli bo'lmasligi mumkin. O'zi bilmasligi mumkin. Qanday qilib buni isbotlash yo'lini bilmasligi mumkin yoki u yerda biz aytganimizdek, masalan 2 million olib turib 1 million 200 hujjatda ko'rsatilgan bo'lsa, soliqdan qochish holatlari bo'lishi mumkin. Masalan, tashkilot bilan o'rtada og'zaki kelishuv natijasida soliqdan qochayotgan bo'lishi mumkin, ham bu alimentdan qochayotgan. Buni aniqlik kiritishga bari davlat organlari yordam berish kerak deb hisoblaymiz. Bizda hozir inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsmanning viloyatlarda ham bormi vakillari? Xuddi shu narsa bo'yicha aytib o'tmoqchi edim. Agar fuqaromiz uzoq bir tumanda yashaydigan bo'lsalar, murojaatini o'sha
Toshkentga yani respublika darajasidagi tashkilotga yuborish imkoni mavjud bo'lmasa, bizlarda ombudsmanda viloyatlarimizda mintaqa vakillarimiz mavjud. Har bir viloyatimizda bittadan mintaqa vakilimiz mavjud. Mintaqa vakillarimiz o'sha viloyatlarimizda ma'muriy markazlarda o'z faoliyatini olib boradilar. Ularga murojaat qilish mumkin. Ularning kontaktlari esa, manzillari, telefon raqamlari bizning saytimizda mavjud. Bundan tashqari, fuqaromizga yana maslahat bergan bo'lardimki, tumanlarda hamda respublikada o'zimizda madad nodavlat notijorat tashkiloti mavjudda. Birlamchi bepul yuridik xizmat ko'rsatadigan tashkilot. Agar biron bir tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, huquqiy tomondan qaysi tashkilotga murojaat qilish, qaysi tashkilot murojaatini hal qilib bera oladi kabi savollar bilan ularga murojaat qilishi mumkin yoki internet orqali onlayn chatlar yo'lga qo'yilgan, o'sha orqali ham murojaat qilishi mumkin. Tushunarli, men keyingi savolini o'qishdan oldin bizda ayni dam reklama e'lonlar vaqti ekanligini ma'lum qilmoqchiman. So'ng savollarga javob beramiz. Biz yana efirdamiz. Aytib o'tmoqchiman, bizda savollar ko'p, qisqaloqda javob beramiz chunki efir vaqtimiz tugab qolyapti. Bot kanalga kelgan savollar. Demak, men davlat idorasida ishlayman. Ishxonamizda haftasiga 4-5 marta yig'ilish o'tkaziladi. Topshiriq ustiga topshiriq beriladi. Bajarish uchun qisqa muddat beriladi. Ularni bajarish uchun deyarli har kuni kechgacha ishxonada qolib ishlashga to'g'ri kelyapti. Garchi mehnat shartnomasida 8 soat ish kuni deb belgilangan bo'lsa-da, bu yerda nafaqat men, balki boshqa hamkasblarimning ham huquqlarimiz buzilmoqda. Oilamizga vaqt ajrata olmay buni tartibga solishning qanday yo'llari bor? Birinchi navbatda fuqaromiz o'sha tashkilotda jamoaviy shartnoma imzolanadi. Tashkilot tomonidan jamoaviy mehnat shartnomasi bor. Jamoaviy mehnat shartnomasi o'sha mehnat kodeksi talablaridan kelib chiqib tuziladigan hujjat hisoblanadi. Jamoaviy mehnat shartnomasini sinchkovlik bilan ko'rib chiqishlari kerak. Haqiqatan qo'yiladigan talablar shunaqami yoki boshqacha talablar mavjudmi? Agar qonun buzish holati bo'lsa yoki aytaylik norozi bo'lsa, 8 soat ishlash kerak bo'lsa yoki kechgacha qolayotgan bo'lsa, ish beruvchi xatti-harakatlardan norozi bo'lsa, birinchi navbatda kasaba uyushmasiga murojaat qilsin yoki tumandagi aholi bandligiga ko'maklashish markazida davlat mehnat huquqi inspektorlari mavjud, ularga murojaat qilsin. Agar murojaatni natijasidan qoniqish hosil qilmasa, yuqori turuvchi tashkilotlarga murojaat qilishi mumkin. Ya'ni bu yerda kambag'allik qisqartirish yoki bandlik vazirligi, bandlik vazirligi ombudsmanga ham murojaat qilishi mumkin. Bosh prokuraturaga murojaat qilishi mumkin. Yoki prokuratura organlariga, tuman darajasida bo'lsa prokuratura organlariga, agar respublika darajasida bo'lsa bosh prokuraturaga. Tushunarli. Men zavodda oddiy ishchi bo'lib ishlayman. Sex rahbari ko'pincha hammaning oldida haqorat qilib, shaxsiyatimga tegadigan so'zlarni aytadi. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi? Insonning shanini qadrsizlaydiganlar uchun qonunda chora bormi? Mehnat kodeksimizda, amaldagi mehnat kodeksimizda bu narsa ham ko'rsatib o'tilgan, ya'ni 6-chi moddasida kamsitish, har xil diskriminatsiya masalalari ko'rsatib o'tilgan. Agar haqiqatdan ham shunaqa holatlar vujudga kelayotgan bo'lsa, isbot kerak buning uchun. Ha, albatta isbot kerak. Balki guvohlar mavjuddi. Nima bo'lgan taqdirda ham o'rganish uchun yuqorida ta'kidlab o'tdim, kasaba uyushmalariga 140 mida haqorat? Haqorat yo'q, ma'muriy javobgarlik. Ma'muriy javobgarlik 41-chi moddasida hamda jinoyat kodeksida ham belgilangan, ya'ni bunga ko'ra ichki ishlar organlariga murojaat qilish mumkin. O'ta jinoyat alomatlari bormi yoki ma'muriy huquqbuzarlik alomati bormi? O'sha aytganidek dalillar asosida o'rganib chiqadi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks bo'yicha 20 ba'zi hisoblash miqdorining 20 barobaridan 40 barobarigacha miqdorda jarima solinishi mumkin. Agar murojaat qilsa shu xodimning keyingi faoliyatiga ta'sir qilmaydimi? Rahbar buni ishdan bo'shatib yuborib, masalan, sen meni ustimdan shikoyat qilding deyish holatlari. Ishdan bo'shatish asoslarida bu narsa ko'rsatilmagan. Endi amaliyotda baribir rahbar buni holat harakat qilishi mumkin, yoqmasligi mumkin. Bu bo'yicha aholi bandlik ko'maklashish markazlariga murojaat qilish yoki sudga murojaat qilish huquqlari mavjud. Maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayman. 6 sinfga sinf rahbarman. Bir o'quvchimning otasi vafot etgan. Oilada 3 nafar farzand. Onasi bolani maktabga jo'natmaydi. Ishga chiqishni talab qiladi. Oiladagi yetishmovchilik uchun 12 yashar bolani ishlatish to'g'rimi? Bu yerda bolaning huquqlari buzilyapti-ku axir. Bizda qonunchilik bo'yicha 14 yoshdan istisno holatlar bo'ladimi? Qonunchilik bo'yicha umumiy 16 yosh, ota-onasini roziligi bilan 15 yoshdan mehnat faoliyatini olib borish mumkin, lekin ta'limdan ajratmaslik shart bilan. Ota-onani agar farzandini o'sha
boshlang'ich umumiy ta'lim majburiy hisoblanadi qonunchilikda. Agar ta'lim istisnoda 15% 15 yosh deyilgan, 15 yoshdan. Agar to'sqinlik qilayotgan bo'lsa, ota-onasiga nisbatan ma'muriy javobgarlik belgilangan. Qayerga murojaat qilish kerak? Albatta, ichki ishlar organlari, mahalla. Lekin oila muhtoj bo'lsa-chi? Xalq ta'limi bo'limiga muhtoj bo'lgan taqdirda ham bola maktabga borib, maktabdan bo'sh paytida ishlash kerak. Davlat buni kafolatini ta'minlaydi. Bu davlat ham oilani, ota-onani ham davlatning majburiyatlaridan hozir bolaning huquqini talab qilib chiquvchi da'vogar tashkilot sifatida maktab da'vogar bo'la oladimi? O'zi ham da'vo qilsa bo'ladi. Da'vogar bo'la oladi maktab. Albatta. Tushunarli. Ko'p qavatli uyda yashaymiz. Qo'shnimiz uyida 3ta it boqadi. Tinchlik yo'q. Xullas, qolaversa yosh bolalar bor. Nima qilsak bo'ladi? Bo'yicha sanitariya epidemiyaga osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi hamda uning hududiy bo'limlari, boshqarmalari bor. Mana shularga murojaat qilish kerak. Albatta, ko'p qavatli uylarda o'sha uy hayvonlarini boqish o'ziga sanitariya epidemiyaga qoidalari bor, sanpin qoidalari. Mana shu doirasida rioya qilyaptimi yo'qmi bu bo'yicha tekshiruv o'tkazish. Agar qonunchilik talablari buzilgan bo'lsa, jarima qo'llash vakolati ham. Endi ko'p qavatli uyda menimcha 3ta it hech bir sanitariya qoidalariga to'g'ri kelmasa kerak. Albatta, normalari bor, vakolatli tashkilot o'rganib chiqish kerak. SES deyishadi, o'sha sanitariya epidemiyaga osoyishtalik va jamoat salomatlik xizmati, bu qonunchilikdagi nomi. Shularga murojaat qiling. 3ta itning ovozini tasavvur qiling. Yakuni bo'yicha xulosa beradi, keyin o'zlari ta'sir choralari mavjud. O'ylaymizki, fuqaroning huquqlari tiklanadi. Shu uchastka noziri ham xabari bordir-ku, hovli shu o'zini hududida shunday bir oilada 3ta it boqilishidan uchastka nozirini o'zi ham chora ko'rsa bo'ladi? Tegishli idoralarga murojaat qilib, masalan, murojaat qilishi mumkindir, yordam ko'rsatish, lekin har birta boy aytganimizdek tashkilot o'zini vakolat doirasi bor, chora ko'radigan huquqbuzarliklar bo'yicha doirasi bor. Ana shu doirada. Har holda uchastka nozirini vakolati kattaroqda. Albatta, yordam ko'rsatishi mumkin. Murojaat qilsa uchastka doira huquqbuzarlik profilaktika inspektori fuqarolarga har qanday huquqiy masalalarda yordam ko'rsatishi shart. Tushunarli. Fiksatsiya qiladi, holatni fiksatsiya qiladi, barcha aytib o'tgan masalalarni yozib, tegishli tashkilotga yuboradi. Tegishli tashkilot aynan shovqin qilayotgan paytini yozib olish kerakmi o'shanda? Yo'q, yozish kerak emas. Murojaat qiladi, murojaatni o'rganish natijasida aniqlangan holatlar bo'yicha profilaktika inspektori o'zi o'sha sanitariya epidemiologik osoyishtalik markaziga, xuddi boshqarmalariga murojaatni yuborishi mumkin. Ulardan keyin huquqiy baho, ya'ni chiqib bilan o'rganadi, o'rgangandan so'ng o'zi ta'sir chora qo'llash mumkin bo'ladi-da. Holat haqiqatan o'z tasdig'ini topsa. Tushunarli. Demak, qavatli uyda 3ta it boqish holati, ya'ni it juda bir beozor bo'lishi mumkin deb ham xulosa berilishi mumkin-a, demak. Boqish o'zining qoidalari bor, endi to'liq bilmaymiz. Albatta, og'izda himoyachisi bo'lishi kerak, tishlab olmasligi uchun sanitariya epidemiologik nuqtai nazardan o'zining normalari bor. Albatta, bu bo'yicha vakolatli muassasa xodimlari o'rganib chiqish maqsadida bo'ladi. Siz faqat boqish masalasini aytayapsiz-da, yashash boshqa, lekin shovqin masalasi ham ko'tarilishi mumkin. Shovqin ko'tarilyapti o'sha. Shovqin bo'ladigan bo'lsa, u bo'yicha ham ular tekshirib, haqiqatan shovqinni darajalari, hammasini o'lchab keyin bir huquqiy baho berishi mumkin xulosasi. Ikkita savolni o'qiyman, ha yo'q deb javob berishga ulgurar ekanmiz. Qurilish firmasida ishlayman, oyog'im sinib 3 oydan buyon ishga chiqa olmayapman. Prorabimiz qo'ng'iroq qilib, meni ishdan bo'shatilganligimni aytdi. Firma xususiy bo'lgani bois, menga kasallik tufayli mehnat ta'tili chiqish mumkin emas ekan, shu to'g'rimi? Xizmat davomida orttirilganmi? Jarohat agar xizmat davomida bo'lsa, ishga chiqmaydi, o'sha davrda o'rtacha shaxs saqlanib qolishiga kompensatsiya miqdori. Agar lekin xususiy firma bo'lgani bois ishdan bo'shatilgan narsa xususiy yoki davlat firmasiga qaramaydi. Qayerga murojaat qilish kerak? Aholi bandlik ko'maklashish markazlariga murojaat qilish kerak. Mehnat inspeksiyasi bor, holatni o'rganadi. Agar qonuniy shartnoma asosida ishlamayotgan bo'lsa-chi? Farqi yo'q, agar o'rgangandan keyin o'sha joyda qonun buzish holati aniqlansa, qonun doirasida ularga jarima qilinishi mumkin agar. Va bu fuqaroga o'sha kasallik tufayli mehnat ta'tiliga chiqish pullari ham to'lab beriladi, to'g'rimi? Ishlash emas. Oddiy o'sha tashkilot hududiga ish bilan kelgan fuqaro o'sha tashkilot hududida qandaydir tan jarohat olgan taqdirda ham albatta tashkilotga nisbatan moliya shaxsi bo'ladi. Tashkilot tomonidan. Agar moliya majburiyatlar zimmasida bo'ladi tashkilot. Sartaroshxonada ishlar edim, ishxonamda mehnat daftarcham yuradi. Yaqinda farzandli bo'ldim, lekin menga dekret puli va suyunchi puli berilmadi. Xususiy ishxonalarda dekret puli berilmaydi deyishyapti. Men qonuniy faoliyat yuritardim-ku deb so'ralyapti. Sartaroshxona xususiy, mehnat daftarchasi yuradi, lekin dekret puli berilmagan. Dekret puli bo'yicha oxirgi yillarda qonunchilikka ham o'zgartirish ham kiritildi. Agar bu narsani davlat tomonidan qoplab berish va tashkilotdan undirib olish masalasi ham mavjud. Agar qayerga murojaat qilsinlar?
Sartoshxon, bu yana aholi bandlik ko'maklashish markazi. Endi mehnat munosabatlari bo'yicha vakolatli organ, davlat siyosatini amalga oshiruvchi. Kasb uyushmalariga emas-a? Kasb uyushmasiga murojaat qilish ham mumkin. Endi asosiy davlat kasb uyushmasi bu nodavlat notijorat tashkilot, davlat organ nuqtai nazaridan aholi bandlik ko'maklashish markazlari. Garchi sartoshxona xususiy bo'lsa-da. Kasb uyushmasi birinchi navbatda qarashimiz kerakda, kasb uyushmasi mavjudmi? Bundan tashqari kasaba uyushmasi a'zosimi fuqaromizda? Tushunarli. Qachonki mana shu kriteriyalarga, mana shu savollarga javob bersa, kasaba uyushmalariga murojaat qilish mumkin. Albatta, birinchi navbatda vazirlikka tumanlarda aholi bandlik ko'maklashish markazlari bor. Markazlarda mehnat inspektorlari faoliyatini olib boradi. O'sha mehnat inspektorlariga murojaat qiladi. Hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli ekspertlar, savollarimiz qoldi, lekin vaqtimiz tugaganligini ma'lum qilishyapti. Sizlarga ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun o'z minnatdorligimni bildiraman. Hurmatli teletomoshabinlar, sizlardan tushgan va bugun ko'rsatuvda o'qilmagan savollarni hozir mutaxassislarimizga yo'naltiramiz va ular sizlar bilan bog'lanib, savollaringizga javob beradigan umiddamiz. Efir orqali yana uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.